أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا والصلاه والسلام على سيدنا المصطفى الحبيب وعلى اله وصحبه الأجمعين في كل وقت وحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته bugun sizlar bilan marafonimizni birinchi kuni va birinchi kunda sizlar bilan oladigan darsimiz inshaalloh bu darsni yaxshilab e'tibor qilib eshitib o'zigizga xulosani chiqaring kerakli bo'ladigan kerakli savolingizni yozib qo'ysangiz inshaalloh dars oxirida o'n daqiqa savol javob uchun vaqt beriladi bugun birinchi biz iymon haqida bu marafon o'zi nimaga asoslangan iymonni ko'paytirishlik va namozda xaloat, uh, rohat halovatni sakinatni oilamizda ham qalbimizda ham bo'lishligini inshaalloh qana qilib o'sha darajaga erishish halovatni qanday topish sakinatni qanday topish qanday qilib iymonni ko'paytirishlik mumkin ana shu haqida inshaalloh uch kunlik marafonimiz bo'lib o'tadi bugun avvalambor birinchi bo'lib iymondan boshlaymiz iymonni qanaqa qilib ko'paytirish kerak nima sabab qanday sabablar bilan iymonimizni mustahkamlay olamiz demak sizlarga birinchi olib keladigan hadis hadisdan boshlasam iymon sahih hadislardan hadis ma'nosi nima rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganki iymon hech qaysi birilarning ichilarda yaratilmaydi unga siz sekin sekinlik bilan erishasiz xuddiki libos sizni ustigizda keyinchalik har davrda har yoshingizga qarab libos tiktirilgandek iymoningiz ham shunday sekin sekinlik bilan ko'paytirishingiz kamaytirishingiz mumkin shuning uchun deydi har doim ollohdan iymoninglarni yangilash iymoninglarni baquvvat qilishligini duo qilib so'ranglar dedi va bu hadis sizga ochiq dalilki iymon ko'payadi ham ozayadi ham ikkinchi hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar ما من قلب ما من قلوب قلب إلا وله سحاب كسحابة القمر بينما قمر السحابة مضيء إذا علته سحابة ظلت وإذ تجلت مضيء بو حديث صلى الله عليه وسلم عيد الأركيم خارب القلب ده قلب بارد va o'sha uh qalbni ba'zida bulutlar yopib qo'yadi xuddiki tunda oyni bulut yopib qo'yganidek agar bulut oyni yopib qo'yganida oyning nuri ko'rinmaganidek agar bulut ketsa oyning ustidan oy yana porlashni şey boshlaydi insonning ham xuddi shunday qalbida ba'zida nima paydo bo'ladi bulutlar paydo bo'ladi mo'min dini bilan pokdir mu'min dini bilan pok va bilganlari har doim sobit bo'ladi balki ba'zida hayotida insonda bulutlar paydo bo'ladi u bulutlar sizni Allohga bo'lgan iymoningizni suslashtirishi mumkin va bu bulutlar tez o'tib ketishi mumkin qachon tez bu bulutlar o'tib ketadi qachonki inson Allohga iymoni mustahkam bo'lsa bu kelgan musibat bu bulutlarni hayotingizga kirib kelgan qorong'ulik deb tushuning mu, mu, musibat kelishimi yoki bo'lmasam qiyinchilik kelishi dard da, g'am bularni hammasini uh, siz bulut deb tasavvur qiling va bulutni tezroq o'tib ketishligiga sizning iymoningiz darajasi ya'ni allohga qanchalik iymoningiz mustahkam agar aksi bo'lsa sizning iymoningiz sus bo'lsa bundan oldin sus bo'lgan bo'lsa demak u bulutning ketishi juda judayham qiyin bo'ladi va sizning iymoningizni nima qiladi juda ham ozaytirib yuboradi demak har bir inson mana shunday kunlarda biladiki uh, boshiga musibat kelgan paytda undan chiqib ketolmayaptimi bilingki sizning iymoningiz kam uni ko'paytirishingiz kerak mo'min inson qachon iymoni ko'payib qachon kamayishligini bilishi lozim bilishligi lozim ekan agar ibodatlaringizni qilmay ularga befarq bee'tibor bo'layotgan bo'lsangiz bu eng zaif va eng xatarli iymondir uni siz albatta tezroq davolashingiz kerak to'g'irlashingiz kerak ba'zida ba'zi insonlarda faqatgina vasvasa bo'layotgani bo'lsa ibodatlarda ozgina sustlik bo'layotgan bo'lsa ular ibodatlarini ko'paytirishlik bilan iymonlarini nima qilisha oladi tezroq ko'paytira olishadi albattaki har bir momin musulmon ayol bo'lsin erkak bo'lsin iymonini joyiga solishi oson ya'ni iymoningizni ko'tarishingiz taqvoingizni bir uh, darajaga yetkazib borishingiz bu juda ham nima ekan oson ekan sahobalarda ham sahobalarda ham ba'zida shunday hollar bo'lgan sahobalarda ham iymon zaifligi bunga qayg'urishlik bo'lgan bunga misol qilib sizlarga hamdla radhiyallohu anhu va abu bakr siddiq roziyallohu anhuda qissalarini olib keladigan bo'lsam bir kuni hamdalla roziyallohu anhu yig'lab o'tirgan paytlarida abu bakr siddiq kelib ey hamdalla nimaga yig'layapsan deb so'raydi shunda hamdalla shunday javob beradi ey abu bakr deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilarida o'tirganimda xuddi jannat bilan shunday turganday bo'laman ammo lekin u zotning oldilaridan ketganda iymonim sustlashganligini jannatdan uzoqlashganligimni sezaman shuning uchun yig'lab o'tiribman nimaga bunday ekan ekanndadeb shunda abu bakir siddiq aytadiki menda ham xuddi shunday holat faqat senda emas deydilar shunda yur rasululloh sollallohu alayhi vassallamning oldiga boramiz deb birga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga borib bo'lgan voqeani aytib berishadi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deydilar sizlar meni oldimda qanday bo'lsangiz men yo'g'imda ham shunday bo'lganlaringizda farishtalar sizga salom berar uyingizga sizni ziyorat qilishga kelar edilar degan ekanlar demakki bunda sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldida suhbatida o'tirib ularni qo'lida dinga kirgan sahobalar ham ba'zida rasulullohdan uzoqlashgan oilasiga borgan yoki ishini ko'rish uchun dunyo amalini qilish uchun uzoqlashgan paytda o'zlarini xuddiki iymonlari zaiflashib ketayotgandek his qilgan ekan sahobalar o'zlarini shunday his qilgan bo'lsa hozirgi ummat hozirgi bandalarning holi qanday ekan iymonini o'ylayotganmikan qaysi -e darajada iymonini ko'paytirishlikka harakat qilayotganmikan mana shu savol bor mana shu savolni siz o'zizga berib ko'ring endi iymonni ko'paytirishga sabab bo'ladigan narsalarni aytadigan bo'lsam birinchi o'rinda bu sabab bo'ladigan narsa bu nima ekan qur'onni tadabbur qilish qur'oni karimni o'qishlik va uni tadabbur qilishlik tadabbur qachon bo'ladi tadabbur bu siz qur'onning ma'nosini o'qisangiz tafsirini emas ma'nosini oyatlarning tarjimasini o'qisangiz bu oyatda nima deyilgan nima deyapti chunki olloh uh, zvajal qur'oni karimda shunday deydiki bismillahi rohmanir rohim biz qur'onda mo'minlarga shifo va rahmat qilib tushirdik qur'on o'qigan inson ham zikr ham ibodat ham tanasiga shifo qalbiy dardi bo'ladimi jasadiy dardi bo'ladimi qur'on bu shifo deb alloh zikr allohziqilgan insonni tanasida insonning tanasida de. ba'zida dardlar bo'ladi ba'zida nimalar bo'ladi dard bo'ladi og'ir dard bo'lishi mumkin yengil dard bo'lishi mumkin bon, yoki bo'lmasam davosi yo'q dard bo'lishi mumkin qanaqa dard bo'lishidan qat'iy nazar o'lim bu dardni kesadi inson dunyodan o'tgan paytida bu dardlar tugaydi ammo lekin qal dardi inson o'lgandan keyin boshlanib va u abadiy qoladi shuning uchun quron o'qishlik tadavbur bilan nega qur'on o'qimaysiz zero u nafslarni shifosi emasmi quron o'qing tadavbur qiling o'ylang misol olib kelsam eng afzal misol bo'lgan insonni olib kelaman bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdir rasululloh sollallohu alayhi vasallam har tunda tunning uchinchi qismida qur'on tilovat qilardilar tadabbur qilar edilar qanday tahajjud namozida uzun uzun qiroat qilardilar o'qiyotgan oyatlarini o'ylab ma'nosini o'ylab o'ylash bu tadabbur degani ma'nolarini o'ylab o'qir edilar endi shunga oid bir hadisni sizga aytadigan bo'lsam ubaydulloh bin umarddin roziyallohu anhudan kelgan hadisda bir kuni oyisha onamiz roziyallohu anhadan shunday deb so'raydilar ey oyisha umil mo'minin bizga rasulullohda ko'rib ajablangan biror narsangizni aytib bering deydilar shunda oysha onamiz yig'lab shunday deydilar bir kuni tunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyg'onib mendan izn so'radilar ruxsat berasizmi sizlash bo'lmagan endi oysha onamizdan ruxsat so'raganlar ruxsat bersang bugun ollohga ibodat qilmoqchiman va ruxsat berganimdan keyin bu odobni qarang rasululloh bo'la turib xotinlarining oldidan shunday turib chiqib ketmadilar odob xulq haqqi bo'lgan tun mana shu tun seni haqqing ruxsat bersang ibodat qil agar yo'q oldimda qoling deydigan bo'lsa rasululloh o'sha paytda qolardilar bu odob er ayoliga qanaqa odobda bo'lishligini ham o'rgatadigan odob bu va rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorat olib namoz o'qishni boshladilar biroz o'tib yig'lay boshladilar avval hujramiz namlanishni boshladi keyin esa yer namlanishni boshladi shu vaqtda ilon hazratlari kelib namozga ruxsat so'rashlik uchun kelgan bo'ladi rasulullohning yig'layotganlarini ko'rib yo rasululloh nega yig'layapsiz Alloh sizni o'tgan va kelajak gunohlaringizni af qilgan kechirgan ku deb so'raganda rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday javob beradi. Shukr qiluvchi banda bo'la olmaymanmi? deydilar bu gapning ma'nosi ya'ni menga shuncha berilgan ne'matga shukr qilib ham yig'lolmaymanmi degan ma'noda aytgan bo'ladilar va gaplarini davom etib shunday dedilar. bugun menga shunday oyatlar nozil bo'ldiki voy bu oyatni o'qib uni o'ylamaydiganlarning holiga deydilarda de, oyatni o'qishni boshlaydilar bismillahi rohmani rohim <im> الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار بلغوا اياتنا الله yaratgan kecha kunduzni almashtiradigan aql egalari uchun o'ylash uchun bu narsa bor bu narsani olloh azza va jaa tik turgan holida o'tirgan holida yonboshlagan holida eslaydiganlar osmonu yerlarni yaratilishini tafakkur qiladiganlar robbimiz buni bekorga yaratgani yo'q o'zing poksan bizni o't azobidan saqlagin deb oyat hosil qilgan ekan va rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki bu oyatni zikr qilishda işte, tadavbur qilmaganning holiga voy demakki siz qur'onni yani o'qiganigizda uni ma'nosini tasavbur qilsangiz o'ylasangiz olloh yerni yaratdim osmonni yaratdim deyapti unga qarab tafakkur qilinglar olloh buni nima uchun yaratgan va alloh azi vajal quroni karimda ana o'shanday bandalarini zikr qildi tunda kunduzda o'tirgan bo'lsa ham tik turgan bo'lsa ham yurib ketayotgan bo'lsa ham yonboshlab yotgan bo'lsa ham ollohni zikr qiladi u yaratgan narsalarga qarab tadabbur qilishadi o'ylashadi olloh buni qanday yaratdi nima uchun yaratdi subhanalloh qanday yaratdi alloh bizni o'zing jahannam azobidan saqlagin deb duo dey. qiladiganlar inshaolloh sizu bizni alloh tadabbur qiluvchi fikr yurituvchi tafakkur qiluvchi bandalaridan qilsin inshaolloh ikkinchisi ikkinchi sabab ollohning asma husni ollohning ismlarini ma'nosini allohning ismlarini yodlashlik ollohni tanish uni yaratgan narsalarini tanishlik ularga qarab fikr yuritishlik lloh oldingi qavmlarga yolg'on gapirgan qavmga bosh ko'targan qavmga shirk keltirgan qavmga qanday azob berganini o'ylang o'rganing mo'minlarga qanday mukofotlar qanday darajalar qanday ne'matlar berganini o'ylang bularni solishtiring bulardan siz ibrat oling bu ham sizni iymoningizni ko'payishiga yordam beradi uchinchisi tafakkur qilish tafakkur qiling daraxtdan to'kilayotgan barg ham nima uchun to'kilayotganligini bilar ekan siz nima uchun yaralganingizni nima uchun bu dunyoga kelganingizni bilasizmi bilmasangiz o'ylab okay. ko'ring savol bering nima uchun yaratildim nima uchun men shu oilada dunyoga keldim nima uchun men bu mamlakatda bu millatda nimaga men ayol kishi bo'lib yaratildim nima uchun o'ylang tafakkur qiling olloh yaratgan narsalarga qarab o'yla tafakkur osmonni qanday yaratgani yerni qanday dumaloq qilgani insonlar yiqilib tushmasdan tekisy quruqlikda yer sharida quruqlikdan suvlar ko'p qanday qilib suv bosmayapti o'ylayman desangiz o'ylaydigan narsalar juda ko'p va bu narsa sizning iymoningizni mustahkamlaydi allohga yaqinlashtiradigan narsa bu alloh avaa tavba surasining bir yuz o'n to'qqizinchi surasida oyatida yana shunday dedi deydi إي <صدق> ما الله كتب فوق دايما صادق لها ربنا وصبر (وأصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم، تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره). azza va jall ey iymon keltirganlar Allohga ke taqvo qilganda sodiqlar bilan birga bo'lingiz solihlar bilan birga bo'linglar sizni wasbir ma'alladina o'zingizni Allohga yaqinlashtiradigan Allohga olib boradigan ollohni tanitadigan insonlar bilan sabr qilib yurishlikka ularni oldida darsida de, de, va'zida nasihatlarida suhbatlarida bo'ling va o'sha narsaga sabr qiling yana nima deyapti de dunyoga muhabbat bergan dunyo ziynatlariga muhabbat bergan insonlardan emas ularga havas qilmang ularga qo'shilmang ular sizni faqatgina allohning zikridan uzoqlashtiradi va unga muhabbatingizni uyg'otib dindan sizni uzoqlashtiradi hozirgi kunda hozirgi kunda ko'pchilik havas qiladigani boylarga havas qiladi shuhrat sohiblariga havas qilishadi uyiga mashinasiga kiyayotgan kiyimiga borayotgan davlatiga havas qilishadi men ham shunday bo'lsam dedi ana o'shanday insonlar davrasiga qo'shilishni yaxshi ko'radi ochiq oyatda olloh azi vaja aytib turibdiki siz undaylarga qo'shilmasligingizni kimlarga qo'shilishligingizni olloh aytyapti ollohga chaqiruvchi sizga zikr o'rgatadigan duo o'rgatadigan ilm o'rgatadigan to'g'ri yo'lingizni topib oladigan ollohga yaqinlashtiradigan insonlar bilan birga bo'lishligingizni amr qilyapti siz boylar bilan qo'shildingiz deylik boylikka olib chiqaman deydigan ustozlarni darsiga qatnashdingiz deylik siz boylikka muhabbat qo'yasiz oxiratdan ko'nglingiz sovishni boshlaydi ibodatdan ko'nglingiz to'lmay qoladi va bu narsa bilan siz ollohdan uzoqlashasiz ibodatda nuqsonlar qilishni boshlaysiz iymoningiz zaiflashadi hayotingizda qiyinchiliklar paydo bo'ladi chunki qur'on tilovati bo'lmagan uyda u uyni shaytonlar minib oladi na farzandingiz gapingizga itoat qiladi na turmush o'rtog'ingiz sizga bo'lgan mehr, muhabbati ko'chanikiga qaraganda kamroq bo'ladi siz turmush o'rtog'ingizni kam ko'z bilan qarashni boshlaysiz bunimni qilib bermayapti boshqa ayollar unda yashayapti hashamatli boy deb ko'ngliz to'lmaydi olloh bergan qadarga ko'ngliz to'lmaydi siz ham nima qilgan bo'lasiz ularning havo hoy hayaslari hoy havaslariga ge ergashgan bo'lasiz va siz ollohdan bo'lasiz shuning uchun har doim har doim solihlar bilan bo'lishga mana shunday ilm majlislarda bo'lishlikka shoshiling harakat qiling mana shu narsaga sahobalar ham sahobalar ham har doim zikr majlisiga shoshilishardi qayerda ollohni zikri bo'lyapti qayerda ilm bo'lyapti ana o'shanday majlislarda o'tirishni yaxshi ko'rishardi <coughs> muaz bin jabal bir kuni bir sahobaga qarab kel bir soat iymonlashaylik o'tirib ollohni zikr qilaylik deb aytgan ekanlar endi hozirgi kunda siz o'zizni qarab ko'ring qaysi davraga ko'proq yuguryapsiz qaysi davrada bo'lishni ko'proq xohlaysiz bu sizni iymoningizga dalolat beradi siz ko'proq solihlar davrasida o'tirsangiz solihlarning darslarida bo'lsangiz ular bilan birga yursangiz o'tirsangiz maslahatlashsangiz eshitsangiz ibrat olsangiz bu sizga ses. nimani nah beradi sizni tarbiya qiladi nimani nah xulqingizni ibodatigizni qoyim bo'lishlikni o'rganasiz sakinat halovat barokat iymoningizni mustahkamlaysiz ollohga yaqinlashasiz ollohga yaqinlashishga sabab bo'ladigan narsa ilm o'rganish nasihat eshitish o'qish o'rganish amal qilish to'rtinchi sabab solih amal qilish to'rtinchi sabab solih amal qilish ekan qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar kattami kichkinami hadisda kelganki uh, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarkiolloh sevgan eng yaxshi amallardan oz bo'lsa ham doimiy bo'lgan amaldir masalan namoz o'qishda nofila namozlarni o'qishlikda siz kun ora nafli namoz o'qing yoki haftada bir o'qing davomiy bo'lsin tashlab qo'ymang bir o'qib bir yo'q bo'lib ketmasdan kun ora haftada bir tahajjud namozi yoki ro'za tutishlik haftada ikki kun bu ham solih amalga kiradi yoki haftada bir sadaqa chiqarish har haftada oz bo'lsa ham sadaqa chiqarishlik yoki bemor ziyorati yoki bo'lmasam ota ona ziyorati kimnidir ko'nglini ko'tarishligiz kimgadir hadya berishligigiz bularni hammasi solih amal yoki kam kamdan doimiy qilib dars berib turishligingiz nasihat qilib turishligingiz bular solih amallar va bularni doimiy qilishligigiz bilan olloh eng yaxshi ko'rgan amallarni qilayotgan bandasi qatoriga kirasiz inshaalloh iymon shunday narsaki o'zini sohibini albatta allohga yaqinlashtirib boradigan narsa iymon shunday narsaki sizni boshqalarga aziz qilib qo'yadigan narsa iymon shunday narsaki taqvoyingizni ko'tarib beradigan narsa iymon shunday narsaki sizni diningizni to'liq qilib beradigan narsa iymon shunday narsaki o'ziz yaxshi ko'rgan narsani olloh uchun berishingiz bir kun rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaktak kiyadilar chopon yaktak bilasizlar a judayam chiroyli tikilgan xursand bo'lib kiyadilarda u ho rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchun tikilgan xursand bo'lib kiyadilar faqat shugina edi rasululloh sollallohu alayhi vassallamda faqat shu yaktag edi oldilarida turgan sahobadan biri yo rasululloh menga shu yaktagizni berasizmi dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam xursand yangi endi kiydilar boshqa yo'q bundan boshqa yaktaklar yo'q tabassum qiladilarda yechib beradilar o'sha sahoba shunda boshqa sahobalar u sahobani işte urishishni boshlaydida nima qilding nima qilarding so'rab ko'rmayapsanmi rasululloh qanchalik xursand edi bundan boshqa yaktaklar yo'q edi ediku shunda u sahoba aytadiki men buni chiroyli bo'lganim uchun emas rasulullohning jasadlariga tekkani uchun rasululloh doim doim jon dillaridan yaxshi ko'rgan narsa bo'lsa ham berginlar va shuning uchun aytganlarki sizlarning hech qaysi biringiz nafsingiz yaxshi ko'rgan narsani boshqa bir mo'minga ulashmaguncha unga ham ravo ko'rmaguncha iymoningiz tugil bo'lmaydi deydi shuning uchun o'zlari ham sahobalar ham onalarimiz ham o'zini o'ylamagan more than you